Assalomu alaykum aziz do'stlar. Videoni davom ettirishdan oldin videomiz homiysi bir ekspertni tavsiya qilmoqchiman. Bu yerda siz o'zingiz ishongan sportchingizga va jamoangizga pul tikish orqali o'z mablag'laringizni ko'paytirishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun pastdagi omad silkasi orqali yangitdan ro'yxatdan o'ting va birinchi depozitingiz uchun 100% lik bonusga ega bo'ling. Hammaga omad do'stlar. Men bir qarashda go'yoki To'g'ri Amroliyevning bo'yi balandroq deb yurgandi. Yo'q, Jamshid Ergashev ham bo'ydor jangchi va vazn nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, og'irroq ekanligini ham ta'kidlab o'tishimiz lozim. Barcha va barchasi tayyor. Super og'ir vazn toifasi. Birinchi raund. Shunchaki yo'llangan zarbalarning ham qiymati baland bo'ladi bu jangda. Poylashyapti. Aylanma zarba. Mana bunday qarshi hujumda Jamshidga ajoyib aylanma zarba ba'zi kickboxing ekanligidan dalolat beradi. Ya'ni zarbdorlik borasida chiqini yaxshi o'quvga ega ko'ryapmiz. Andijon viloyati vakili Jamshid Ergashev. Low kick, high kick. O'tdi, juda og'riqli mana shu low kick. Qat bilan kuzatyapti, konsentratsiyani yo'qotish mumkin emas. Reyj markazi Jamshid Ergashevda. Birinchi navbat ehtiyotkorligi, esdan chiqarishmayapti buni. Oh, bo'ldi, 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 bo'ldi albatta Husan Ergashev. O'z vaqtida vaziyatga aralashdi. Juda kuchli high kick bosh qismiga o'tdi zarba. Tayyorlayotgan edi shu zarbani aslini olib qaytadigan bo'lsak ham juda xursand bo'lmoqda. Jamshid Ergashev. Juda kuchli zarba, endi vazn og'ir do'stlar, zarbalar ham shunga monand bo'ladi. O'ylaymizki, hammasi joyida. Amraliyevda. Joyida, joyida. Jangchi ha, zarba qabul qilib oldi, bu nokaut. Aytib o'tishimiz darkor. Stropdagiyev u ham hayratda qoldi. Nurulloh Mirzayev. Ha, Komil Majidov kechirasiz. Sen ham o'sha deb berishdi. Hammasi joyida. Ha, turdi o'rnidan ham Amraliyev kuchli zarbani qabul qilib oldi. 1 soniyasida. Qalay do'stlar, bizga hozir albatta takror lavha namoyish etib beriladi. Ular ko'p.